Ertalabdan o'zlari tekshiryapti, kattalar. So'qoqga kafega ishlatishyapti. Qanaqa ovoz, aka? Android monitorni eng katta gigant bo'lgan, bo'yi 1,60 lik. Ovozlari мощный chiqqan. 14-19 modelimiz bu. Komplektda ikkita mikrofoni, Bluetooth zaryadchilari bor. Zakaz beraverasizlar, hammaga shuni tekshirib, garantiyasi bilan jo'natib ham beramiz. O'zinglar kelib olib ketsanglar ham bo'ladi. Qanaqa, aka? Bo'ladimi? Zo'r, zo'r. Kafening nomi nima? So'qoq Eko Saqsar. Oho. Xudo xohlasa chiqsa. Xudo xohlasa boramiz. Bir videolar qilib tashlab berasizlar, обзор qilib. Bo'ldi. Kanalga ulab qo'yib yuboramiz. Bo'ldi, bo'ldi, xudo xohlasa tashlab beraman.